Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, mashinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Tushvasan bilan. Mayli. Mashinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Mashinamiz to'liq kredit, o'zimiz tadbirkormiz. Kichkina tadbirkorligimiz bor. Qanaqa tadbirkorlik bilan shug'ullanasiz? Komandam bor, bu do'konlarga kirib, narsa xarid qilib turib, chiqib jo'natamiz uni. Chek bermadi deb. Bitta do'konda qancha qoladi? Bitta do'kondan o'rtacha 1 million qoladi. Kuniga shu 4 ta 5 ta do'konni uramiz. Boshqa ish qilmaysiz? Keyin yozuvchimiz, odamlar ustidan yozamiz. Yozuvchilik qilamiz. Do'stlaringiz ham juda ko'pdir-a? Do'stlarim hozircha yo'q. 100 ming dollar pulim bo'lsa, shu do'stlarim qaytishi mumkin. Chunki do'stlarimni hammasini otib tashlaganman-da, 100 ming qarzim bor. Topgan pullaringiz aka baraka qiladi, nima deb o'ylaysiz? Topgan pullarim shu qandaydir barakasi yo'q-da. Nimaga? Bilmayman, shu topaman, shu topgan pulim kreditlarimga aqa-baqa ketadi. Uylanganmisiz? Yo'q, uylanganim yo'q. Orzungizdagi qiz qanaqa bo'lishini xohlaysiz? Orzuyimdagi qiz iymonli bo'lsin, yevropeyskiy bo'lsin. Yashashdan maqsad nima aka? Endi yashashdan maqsad jannat. Oxirgi savol, O'zbekistonda eng mashhur sportchi kim? O'zbekistondagi hozirgi kundagi eng mashhur sportchilar Saturn bilan Tayson bo'lsa kerak. Bo'ldi aka, rahmat, salomat bo'ling. Aka, 1 minut. 100 dollar pulingiz bormi? Bor, nimaga? Berib turing-da. 100 dollaringizni oldim. Siz hozir meni videoga olishga haqqingiz yo'q-da aka. Hozir men siz ustingizdan ariza qilsam 100 dollar bas 10 ming dollar plyus ketadi. Shunga shu 100 dollaringizga rozi bo'lasiz aka? Nima qilmaydi aka? Yo'q aka, shu xohlasangiz. Yo, ustingizdan yozaymi? Ya bo'ldi. Bo'pti aka, sog' bo'ling. Zo'r odam. Nafsiga qul kimsalar, dardlari pul kimsalar.